Assalomu alaykum. BBC O'zbek dasturini boshlaymiz. BBC ning London studiyasida men Gulsevar Zamon. Halokatli portlashdan bir oy o'tib, Bayrut halok bo'lgan muhojir ishchilariga motam tutmoqda. Jamhur rais favqulodda vakilning o'rni bosh qolayotgani Afg'onistondagi turkiy zabon siyosatchilar xavotirlariga sabab bo'lmoqda. Bu haqda Uli Sujirga vakili bilan maxsus suhbat. Hozir ham talashlarimiz bor. Xudo xohlasa, marhum G'azanfarning ishlab o'tirgan postiga, vazifasiga turk xalqidan boshqa bir turk avlodi inshaalloh xudo xohlasa ma'rifa bo'ladi. Lebanon poytaxti Bayrutni halokatli portlash larzaga solganiga bir oy to'ldi. Hodisada 191 inson hayotdan ko'z yumgandi. Minglab odamlar zarar ko'rishdi. Ammo eng katta zarba Lebanonning qashshoqroq himoyalanmagan qatlami muhojir ishchilariga bo'ldi. O'lganlarning ham yarmi portlash yuz bergan bandargoh yaqinida ishlayotgan xorijiylardir. Nafisa Ko'hnavard guzorishi. Bayrut yaqinidagi tog' yonbag'rida Etiopiya an'analariga mos xotira marosimi. Etato Tulu yaqinlari u bilan vidolashmoqdilar. Etato Bayrutga Etiopiyadagi oilasi uchun pul topish ilinjida kelgandi. Ammo portlash uning bu umidiga chek qo'ydi. U yaqin orada uyga qaytib ketishni rejalagandi. Ammo uning oilasiga faqat tobut yetib bordi. U men uchun nafaqat ona edi. U mening eng yaqin do'stim ham edi. O'rtamizdagi yosh farqi katta bo'lmagani tufayli xuddi opa singildek edik. Bundan minglab chaqirim uzoqdagi Suriyada ham yana bir qiz otasiz qolgan. Vatan otasi Bayrutdagi portlashda halok bo'lganidan 3 kun o'tib tug'ildi. Otasi Eyman u yerda haydovchi bo'lib ishlardi. Men dastlab bunga ishonmadim. Biron xatolik ro'y berdi deb o'yladim. Umid qilamanki, qizi otasiga o'xshaydi va vatanimizga tinchlik olib keladi. Unga qarasam, o'g'limning ko'p jihatlarini ko'raman. Eyman Suriyadagi ichki urush va doishdan qochib Raqqadan ketgandi. Ammo tinchlik kelgandan so'ng, kelajakda o'z hayotini shu yerda davom ettirmoqchi edi. U Lebanonda ishlagan pullariga mana shu uyni qurgandi. Uyni bitirib, chiroyli bezab, shu yerga qaytib yashamoqchi edi. Ammo taqdiri o'zgacha ekan. Portlashdan avval ham Bayrut muhojir ishchilarining yashashlari uchun qiyin yerga aylanib bormoqda edi. Koronavirus pandemiyasi sababli ko'plab shirkatlar yopildi. Iqtisodiy bo'hron ortidan mahalliy pul qadri tushib ketdi. Portlash ortidan esa ko'plab muhojirlarning bu yerda yashashlari imkonsiz bo'lib qoldi. Keniya elchixonasi o'ngida muhojirlar uyga ketish imkonini yaratishni talab qilmoqdilar. Ularga faqat uchoqqa tiket kerak. O'zlarida buning uchun pul yo'q. Eyman kabi suriyaliklar uchun esa Lebanon nafaqat pul topish, balki nisbatan tinch fazoda yashash imkoni ham edi. Uning inisi halok bo'lgan yeriga tez-tez kelib, uni xotirlaydi. Bu yerda ro'y bergan hodisa nafaqat suriyalik yoki lebnonliklarga ta'sir qildi. Hammamiz insonmiz. Hech qayerda xavfsizlik yo'q. Na Lebanonda, na Suriyada. Portlash oqibatlari bartaraf etilar ekan, Lebanon kelajagi mafhum qolmoqda. Hayotlari shundoq ham og'ir bo'lganlar esa qayerga bosh urishni bilmay qolganlar. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Qaysorda davlat xavfsizlik kuchlari va Taliban o'rtasida to'qnashuvlar kechgan. Amniyat kuchlarining yerdan va havodan uyushtirgan amaliyotlari natijasida 52 yaqin talib o'ldirilgani aytiladi. Xabar qilinishicha, Qaysordan yuzlab oilalar uy-joylarini tashlab Maymanaga qochib borishgan. Shoyin qul urdusiga ko'ra, taliblarning Qaysor tumanini tasarruf etishga urinishlari bartaraf etilgan. Janglarda 40 ga yaqin Taliban jangarisi jarohatlangani ham aytiladi. Taliban ushbu xabarlarga munosabat bildirmagan.
Yangi Zeland mulozimlariga ko'ra, may oyidan beri ilk bor COVID-ga chalingan bemor vafot etgan. Sog'liqni saqlash vazirligining aytishicha, 50 yoshlarda bo'lgan ushbu erkak Oklandda jonlantirish bo'limida davolanayotgan bo'lgan. U Yangi Zelandda pandemiya boshlangandan beri berilgan 23-chi qurbondir. Moskva mahkamasi Rusiya muxolifat rahbari Aleksey Navalniy tarafdorlarining da'vosini rad qilgan. Qorovlovchilar oldinroq Navalniy janoblarining parvoz payti behush yiqilishi sabablarini o'rganishdan bosh tortishgandi. Janob Navalniy hozirda Berlindagi shifoxonada hushsiz qolmoqda. Olmon rasmiylari u asabni falajlovchi modda bilan zaharlanganini aytishmoqda. Bayrutda o'tgan oy ro'y bergan yirik portlash ortidan davom etayotgan qidiruv guruhlariga ko'ra, ular qulagan bino vayronalari ostidan ehtimoliy hayot alomatlariga duch kelishgan. Qutqaruvchilarning birining aytishicha, u maxsus skaner orqali 2 metr chuqurlikda bino bo'laklari ostida yurak urishi pulsini kuzatgan. Afg'oniston jamhur raisining favqulodda vakili marhum Muhammad Yusuf G'azanfarning o'rni bo'sh qolayotgani qator o'zbek siyosatchilar va millat vakillari xavotirlariga sabab bo'lgan. Oldinroq bir necha millat vakili jamhur rais idorasi rasmiylari bilan uchrashgan va lavozimga o'zbek yoki turkmanlar jamoasi namoyandalaridan birini tayinlashni so'rashgan. Arktagi chiqishida Muhammad Olim Sayi davlat tizimida o'zbek va turkmanlar kam sonda ekanini tanqid qilgan. BBC xabar nigori Fazil Ahmad Yolg'iz millat vakili Sayi janoblarini bu borada suhbatga tortgan. O'ltirishimizda natijasi hozirga ham chiqib turibdi. Sizlar ham bilasizlarki, sosial mediyadan ham bu tarqalib o'tdi. Bu yo marhum G'azanfarni bo'lgan vazifasi mulg'o bo'ladi degan gaplar chiqqan edi. Hozir bo'lsa biz bu o'ltirishdan keyin olgan payomlarimiz shuki, bu vazifa, bu post inshaalloh mulg'o bo'lmaydi. Hozir ham talashlarimiz bor. Xudo xohlasa marhum G'azanfarning ishlab o'tirgan postiga, vazifasiga turk xalqidan boshqa bir turk avlodi inshaalloh xudo xohlasa ma'rifa bo'ladi. Endi marhum G'azanfarning o'rnida boshqa bir o'zbek va turkman tayin etilishi borasida huquqiy kafolat bormi? Bu huquqiy bir anglashma emas, huquqiy bir ta'hud emas, ammo siyosiy bir ta'hud. Ammo qonun bo'yicha asosiy qonunga buni yeri ham bor. Asosiy qonun hamma qavmlarni haqqini, huquqini adolatli bir shaklda ta'minlashni ta'hud etadi. Va Afg'oniston davlatida turklarni bu o'tgan saylovga yeri xoli edi. Bu adolat ta'min bo'lgan emas edi. Buni bir siyosiy tafovuman jumhur raisi G'azanfar janoblarini keltirishiman bu siyosiy tafovumni yeriga keltirgan edi. Hozir ham biz qaysi huquqiy mavzuda bir da'vomiz yo'q. Bizni da'vomiz siyosiy da'vo. Deylik, Afg'oniston jamhur raisi bir shaxsni bu lavozimda tayin etsa, bu bilan o'zbeklar va turkmanlarning hozirgi qiyinchiliklari butunlay hal bo'ladi deb tushunasizmi? Hech shak yo'qki, Afg'oniston turklarini, o'zbeklarini va turkmanlarini adolatli bir shaklda davlatga sam olishini uchun talosh kerak, muboraza kerak. Hozirgi vaziyatda bir G'azanfar janoblarini yeriga bir kishini kelishi bilan bu adolat ta'min etilmaydi. Bizda asl bahsimiz ham, kattaroq bahsimiz ham Ashraf G'ani janoblari bilan va uning yaqinlarida bo'lgan kishilar bilan ham bu bo'lib kelyapti. Biz nufusimiz qancha? Biz nufusimizni ko'proq iddao qilamiz. 15%, 20% deb iddao qilamiz. Endi bizlarda agar shu 10% yo o'zbek bo'lib 3%, 4% turkmanda ham haqqi berilsa, men o'ylaymanki, Afg'oniston o'zbeklarining orasida ham, turkmanlarning orasida ham o'qigan kishilardan hech kim bekor qolmaydi, ishsiz qolmaydi. Ammo mavjuda hukumatda o'zbeklar va turkmanlarni dar majmu nimasini haqqini ko'rsak, 2% ham bo'lmaydi. Biz bu kurashimizni davom etamiz. Bu kibi G'azanfar janoblarining yeriga bir tani kelishini xohlaymiz. Bu bizda tabiiy haqqimiz.
davlatda olinayotgan kattaroq milliy va baynalmilalliy tasmimlarda ham bizni o'rtoqligimiz, sharokatimiz bo'lsin deb buni tushunamiz. Endi buni siz aytyapsizki, ba'zi bir vazirliklarda o'zbeklar va turkmanlar huzuri juda oz deyapsiz. Bu raqamni qanday qo'lga kiritdingiz? Tekshirish o'tkazdilaringizmi yoki shunday mardining shikoyati asosida aytyapsizmi? Hech shak emaski, bu tadqiqot surat topdi. Bu tadqiqot natijasida bizlar ko'rdikki, na tanho bizlar vazirlikda tasvim olayotgan kishilarda yo'qmiz, bu ochiq ko'ringan bir narsa. Balki bizlarni ko'proq 70% 80% yashagan viloyatlarimizda ham biz o'sha nufusimizcha tafsil etilmaganimizni ko'rdik. Bu tadqiqot natijasida biz ko'rdikki, Moliya vazirligiga bizdan bitta rais hatto yo'q. Xorijiy siyosat vazoratida hatto bitta rais bizni adresimizdan yo'q. Daxila vazoratida ham bitta rais yo'q. Dafo vazirligida ham yo'q. Endi mana siz aytgan vazirliklar qatorida Tashqi ishlar vazirligi ham bor va Tashqi ishlar vaziri sizning siyosiy ittifoqdoshingiz. Endi bu vazirlikda o'zbeklar va turkmanlar huzurini ko'paytirish uchun mushaxasan vazir janoblariga biron taklif bilan chiqdingizmi? Atmar janoblarini hozir qilgan dossiyasi bor. Ham o'zbeklardan ham turkmanlardan birga mushorakati ta'min etilishi uchun jumhur boshlig'iga bir peshnod ilgari surgan. Inshaalloh yaqin paytda siz bizlar shohid bo'lamiz. Ham elchiliklarda, ham janob konsulliklarda va ham xudo xohlasa vazirat o'rinbosarligiga turk xalqida adresdan kishilar ma'rif bo'ladi. Hukumatda idoriy islohot nomli bir idora bor. Endi nima uchun o'zbek va turkman yoshlari imtihonga kirmaydi va imtihonga kirib muvaffaq bo'lmaydi? Ammo Afg'onistonda o'zbeklar va turkmanlarni qancha muddatdan beri chetda qolganini siz bizlar bilamiz. Ularga fursat yaratilmagan. Bizlar tashqarida chiqib yuksak ta'sirlar ololmagan. Bu fursatlar ularga musoid bo'lmagan. Ularga bir imtiyoz musbat ham berilishi kerak. Bu iddao bizda bor. Sizlar qarangizlarki, urush bo'lgan janubiy viloyatlarda, ya'ni ko'proq pashtun qavmini yashagan yerlariga ko'rdikki, bu urush paytida ular ta'sirot oliga yo'l topolmadilar. Ularga bir imtiyoz musbat tonidi. Nega bu o'zbek va turkman yoshlariga bu musbat imtiyoz tonilmasin? Bizlarda bu katta iddaomiz ham boshida, bu iddaomiz ham bor. Ammo buni ikkinchi masalasi shuki, Afg'onistonda yuqorilardan boshlab etaklargacha ham ba'zi adolatsizliklar bor. Bunaqa emaski, o'zbek va turkman yoshlari o'qimagan bo'lsa, o'qiganlarini ham bu sinovga va imtihonga tobi tutilganda bir shaklda o'rdan noqom chiqarib qo'yadilar. Deylik, Jamhur rais qani umuman bu talablaringizni inobatga olmasa, o zamonda munosabatlaringiz nima bo'ladi? Biz hozir bir qator siyosatchilar bu hukumatni yoniga to'xtaganmiz. Bu hukumatni saylovlarga qo'llab-quvvatlab kelganmiz. Agar bu hukumat bizlarning so'roqlarimizga to'g'ri, mantiqli javob bermasa, bizlarning peshnodlarimizni amaliy qilmasa, undan keyin bizni bu hukumatga mashruiyat berib to'xtab turishimizni bir ma'nosi yo'q. Yana biz xalqqa murojaat qilamiz, xalqimizni tutgan yo'lini biz ham tutamiz. Afg'oniston millat vakili Muhammad Olim Sayi janoblari bilan suhbat edi. Qadrli tomoshabinlar, siz bu haqda nima deb o'ylaysiz? Fikr va mulohazalaringizni Facebookdagi BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga yo'llang. Dasturlarimizni to'liq shaklda YouTube'dagi kanalimiz orqali ham tomosha qila olasiz. Bizni internetdan BBC O'zbek Afg'oniston deb qidiring. BBC'da sport yangiligi, futbol yana xalqaro maydonga qaytdi. O'tgan oqshom Ispaniya jamoasi o'yinchisi Jose Gaya 95-chi daqiqada olmonliklar darvozasiga urgan goli hisobni 1-1 qilib tenglashtirgan. Avvalroq olmon tarafi uchun golni Chelsea'ning yangi o'yinchisi Timo Werner kiritgandi. Ayni paytda Wales Finlandga qarshi o'yinni 1-0 hisobida yakunlagan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Juma oqshomingiz xayrli o'tsin. Omon bo'ling.